Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan Marrahmonov Rustam, Surxondaryolik millioner seriyasining navbatdagi qismi do'stlar. Mana hozir bir Surxondaryolik Shavkatbek degan bir yurtdoshimiz bor, biznesmen. Hozir birga o'tirib suhbat qilamiz. Birikta kafelari bor. Hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar sog'lar ekansiz. Biznesni tanishtirasiz. Yaxshi. Qani ketdik. Aytib kelganingizda hozir hamma savollarni beramiz. Aytib kelganingizda bo'lardi. Telefon qildim-ku. Ha, ketdik. Peterburgdagi bir yaqin o'rtoqlarimizdan bittasi, tadbirkor. Assalomu alaykum. Endi o'zingizni tanishtirsangiz-da. Men ismim Shavkat. Asl Surxondaryo viloyati tug'ilib o'sganmiz. Endi anchadan beri Sankt-Peterburg shahridamiz. Taqdir taqozosi bilan mana shu sferaga kirganmiz. Nima deydi? Biznesdamiz. Shu biznesdamiz-da. Endi Shavkat aka, sizga savol bersam-da, mana masalan, o'zini odam o'zini biznesini ochish, shu biznes bilan shug'ullanish qiyinmi, osonmi? Endi hech bir narsaning nima deydi, oson tomonlari yo'q. Albatta, kimgadir qiyin, kimgadir oson. Bizga oson. Bizga oson-da, aslida. Chunki nima deydi, har bir insonda o'zini bir sferasi o'zini bir nima deydi hunari bo'lganda endi bizga bu hunar bo'lib qolgan anchadan beri mana shu sohalamiz. Endi bitta savolda mana masalan kim g'ostroykada ishlayapti biz ko'rib turibdi-da. Shu biznes bilan shug'ullanish uchun ko'proq pul topish uchun nima qilish kerak? Pul topish meni fikrim bo'yicha hayotda eng oson narsa pul topish. Lekin u pulni topilgan pulni joy-joyiga ishlatish, nima deydi o'shani ko'paytirish taqsimlay olish, taqsimlay, to'g'ri taqsimlab, to'g'ri aniq qilish bu ham bir nima deydi? Hunar o'ziga yarashadi. Hunar talantda. Endi nima uchun aynan kafe, boshqa biznes emas, aynan kafe? Endi aytdim-ku, biz shu yoshligidan mana shu sohaga kirib kelganmiz, yoshligidan boshqa ish qo'limizdan kelmaydi. Kimdir aytganingizdek, kimdir stroykada usta, kimdir lovvoy, kimdir bank sohasi bo'yicha. Bizning sohamiz mana shu umumiy ovqatlanish. Necha yildan beri shu aynan kafe yo'nalishida ishlayapsiz? Kafe yo'nalishi bo'yicha 2005 yildan beri mana shu 2005 yildan. Ha, salkam 14 yil o'tdi. Endi to'g'ri boshqa ishlar qilmoqchi bo'lganmiz. To'g'ri endi nima deydi, har bir sohani o'ziga yarasha qiyinchilik paytlari, qiyinchiliklar bo'ladi. O'sha qiyinchilik paytlari bo'lganda tashlaymiz. Bo'ldi, boshqa ana qilmayman deyman, lekin klient deb hech kimni hisoblamaymiz-da. Har bir bizni mijozlarimiz bilan aka-ukaday, opa-singilday, mana shunday bo'lib yaqin bo'lib ketganimiz uchun qancha qiyinchilik bo'lsa ham chidab, mana yangi, keyin yangi joylar ochyapmiz. Avval birinchi ishni qayerdan boshlaganiz? Birinchi ishni biz Toshkentdan boshlaganmiz. Ha, shu aynan kafe sferasida. Toshkentdan boshlaganmiz. Endi nima deydi, biz ham emas, men ham bu
sferaga do'p tutib ketib, birga o'zimdan o'zim ochib ketmaganman. Men birinchi keldim Rossiyaga. Qanday shu birdan biznes qilaman haqiqatan? Nima ish qilib, qanday biznes qilib qo'yildingiz? Endi buni o'g'li boshida aytsa, ko'p narsa, lekin men ham lekin disiplinada kelganimda stroyka ishlaganman. Ha? A, o'zi ham shunday. Ha, bitta o'qiganman realni. Bitta o'qiganmiz, keyin shu akokalar taklifi bilan ozgina mablag' yig'ilgandan keyin shu boshlaganmiz birinchi. Bundan Sankt-Peterburg shahrida bundan ro'vni 10 yil oldin birinchi kafemizni ochganimizda haqiqatan unda kam edi bunaqa o'zbek kafelari. Haqiqatda juda yaxshi bo'lgan. Keyin o'sha mana shu sohaga mehr tushib qo'ygan. Bu sohani boshqa sohalardan farqi, masalan siz vrach bo'lsangiz yoki boshqa bo'lsangiz, bir insonni bir yilda bir marta yoki ikki marta ko'rishingiz mumkin. Bu sohada shu nima deydi, mehr ko'zda deganda musofirchilik juda yaqinlashtirib olganda bizni mesela. Aytdim-ku, o'zingiz mijozlaringizdan hammasini aytdim-ku, o'sha bizda klient bunday degan gap yo'q. Hammasi akukaday, opaday, singilday, joy kelsa onaday, juda yaqinmizda. Mana mijozlaringizni kafeingizga nima uchun kelishadi? Siz qanday hisoblaysiz? Yaxshi shirin yeyish uchunmi yoki muomala uchunmi? Nima uchun kelishadi oldingizda? Beretgan savollaringiz ichida eng yaxshisi bo'ldi shekilli. Ovqat hamma joyda bordi. Kafe judayam ko'p, hakikaten. Bizda boshqa kafelardan farqimiz, o'zim o'ylaymanda, o'sha hozir aytib o'tgan, biz har bir inson bilan juda yaqin, men lichni men juda yaqin bo'lishga harakat qilaman. Masalan, siz bizning mijozimiz bo'lsangiz, siz qayerda ishlashingizdan qat'i nazar, bizda mana shu kafemizga dam olgan kelasizda. Siz meni muammommi yoki meni xarakterimmi yoki meni nastroyimni ko'rgan kelasiz, siz dam olgan. Boshqa kafelardan farqimiz biz shu opa singil akokalarimizga, mana shu yerga musofir akokalarimizga qo'yib beramiz-da. O'zini uyida, O'zbekistonda gidey his qilishiga imkoniyat yaratib bera olamiz deb o'ylayman. O'shani hisobiga boshqa insonlarga qaraganda o'zicha aytganda klient bazamiz ko'proq. Katta. Yana bir sizga savolim. Ovqatlardan, taomlardan qanaqa milliy taomlar ko'proqmi yoki yevropeyik taomlar? Sizlar qaysi taomlarga urg'u berib shu asosan milliy taomlar? Asosan milliy taomlar. Qanaqa milliy taomlardan? Qozonkov. Endi Surxondaryochada bu. O'zbekcha. Surxondaryocha desam, misol uchun Surxondaryocha bo'lganda, misol uchun o'zini qoz nima deydi? Tandiri bilan Surxondaryo desa, Qashqadaryo desa tandiri bilan. Lekin biz o'zbekcha Qozonkov, manti, lag'mon, xohlagan. Misol uchun siz keldingiz, manti ham qozonkov ham hech nima yemoqchi emassiz-da. Misol uchun menga deysiz, go'shtni o'zini qovurib ber. Aytibman-ku, biz sharoit yaratamiz. Ha, individualni har bitta nimaga, mijozga individualni faqat qaraysizlar-da. Iloji bo'lsa. Narx navo qiziqtiradi. Narx navo. Masalan, qozonkov necha pul turadi? 300 rubl turadi. Bir port, bir kishilik. Bir kishilik. Aha. Mantichi. Manti 200 rubl turadi. 200 rubl necha bo'lak? 4 ta dona mant ketadi oldiga simtanalari bilan. Bu qozonkov masalasida qozonkovimiz haqiqatan ham nima deydi, bir kishiga ko'plik qiladigan porsiyali qilamiz. Shunda qolsa qolsin odamdan yetmay qolmasin uchun bergan puliga rozi bo'lsin degan shunaqa. Go'shtli ovqatlardan biz ayamaymiz. Tushunarli. Do'stlar, eslatib o'taman, hozir shu kafeda, klub kafedasi, kafe klubda mana shunaqangi xonalari ham bor. Adelni o'zining kompaniyasi bilan kelib, odamlar o'tirish. Shuna xonada nechta bor? 3ta bor. Bir xonada 3ta bor, necha kishilik, necha kishilik? 4 kishilik, 6 kishilik, 10 kishilik xonamiz bor. Oilaviy kelib o'tirsa ham bo'ladi. Bemalol, ha? Bemalol. O'rtada tanspol, videoda ko'rib turibsizlar o'zingizlar do'stlar. Zal atelda mana shu yerda o'ynaydigan joy. Mashallah. Boshqa kafelardan ajralib turadiganimiz, misol uchun bu yerda axrani surba, axrani uchun qo'riqlash xizmati juda kuchli. Misol uchun siz kim bilan kelishidan qat'i nazar, sizga hech qachon hech kim xalaqit bermaydi. Shavkat bir oyda necha pul topadi? Bir oyda necha pul topish? Bu endi juda qiziq savol bo'ldi. Men hech hisoblamagan ekanman mana shu narsani rostdan.
endi nima deydi bu biznes deysizmi yo bu hayot o'zi ham bir nima deydi sizga nima qanday tushuntirsam bo'ladi to'fondagi kemaga o'xshaydida bu hayotda ham biznesda ham kuchlilar ushlab qoladi kuchlilar narxi bo'ladi oyiga 1 million topishimiz ham mumkin 1 million endi ja 2-3 million deyman bo'ladi 1 million bo'lishi ham mumkin bo'ladi 200 ming 300 ming ham bo'lishi mumkin endi bu hammasi bizni ko'rib turgan xalqqa bog'liq qancha ko'p kelib bizni kafemizda ko'p mehmon bo'lsa shuncha foyda bo'ladi do'stlar eslatib o'taman bu yer metro prospekt prosvещенияga 200 metr metrodan yo'lni bu tarafida 200 metr zarani telefon nomerlarini qo'yaman bemalol o'zizni nomerlaringiz siz bilan bog'lanishadi endi bu yerga ozgina bir tonkiy momenti bizni obunachilarga qancha skidka qilib berasiz mana keladi bizni nomimizdan aytadi Rustam Rahmonov nomidan keldi qancha skidka qilib berasiz man masalan 300 rublga yedi ovqat qancha skidka qilib beradi endi qancha yeyishdan qat'iy nazar 10% skidka qilib beradi 10% ha do'stlar bu sizlar uchunda man borku ko'proq sizlar uchun bir xillar aytadi 10% nima bo'ladi bu lekin bitta narsani to'g'ri tushunish kerak o'zi foydamiz 10% haqiqatdan ham 7%ga ishlasak lekin aytayotgan odam 10% va'da qilayotgan odam man bir kishi bo'lsam yegani keladiganlar million 100 mingtadan odam keladi o'shani anaqa qo'limizdan kelgancha qilamiz 30% 40% degan anaqalari bor endi qo'ldan kelgancha vaziyatga qarab qilamiz xullas kelasizlar yeysizlar chek topib kelgandan keyin chekni ko'rsatib aytasizlar biz Rustam Rahmonovni videosini ko'rib kelyapmiz bizga skidka beringlar desanglar skidka qilib berishadi telefon nomerlarni yana aytib o'tsaman qo'yamiz hammasini ko'rasiz shu joyda bir narsani anig'ini aytib o'tib ketishim kerak har doim vaziyatga qarab chiroyli shu chegirmalarni qilib beramiz 10% 15% 20% vaziyatga qarab xudo xohlasa baribir chegirmalar bo'ladi albatta bo'ladi albatta bo'ladi xullas do'stlar telefon nomerlar ko'ryapsizlar telefon qilinglar oldindan joy aytirib qo'yasizlar bemalol kelib shunaqa отдельно xonalari ham bor o'rtada nima desam zal ham bor zalda hozir ko'rsatamiz yana videoda ko'rib turibsizlar shogird sizga ham rahmat katta mana shunchalik misol bu motivatsiyada bizni yurtdoshlarga motivatsiya masalan biznes bilan shug'ullanish mana judayam ko'pchilik baribir qanaqangidir klublarga yoki restoranga kafega borib ovqatlanishga borishadi aynan o'zimizni yurtdoshlarni oldiga kelib shu ularni biznesini qo'llab quvvatlasa o'zimizni yurtdoshlarni shu kafelarga kelsa bu foydada o'zbek kuchaysa kuchaysa ham o'zbek kuchaysa mana shu narsani to'g'ri gapirdingiz to'g'ri tushuntirishingiz kerak haqiqatdan ham insonni cho'ntagida puli bor xohlagan joyga boradi lekin siz aytgan narsani qilib boyagi o'zbekniki o'zbekka bo'lsin desa mana shunday kuchayib anaqa bo'lib ketaveramiz haqiqatdan ham bir birimizga aytganimdek ularni yordami bizga keyin biz qo'ldan kelgancha boshqalarga mana shunday mana shunday har bitta kelgan klientlarga siz mehmonday qabul qilib albatta uyni bizda o'zbekchilikda borda shunaqa masalan mehmon kelsa uyni to'rini beradi bemalol kelasizlar mana shunaqangi kafeda o'tirib dam olib bemalol oila a'zolaringizlar bilan ham kelsanglar bo'laman отдельно отдельно xonalar bor xullas shavkatbek yana bir marta aytaman rahmat sizga rahmat shuncha vaqt ajratib turganingizga rahmat sog' bo'ling sog' bo'ling